bizni millioner bratlarim, Captiva, Malibu, Orlando qator turibdi. Hozir ruxsat bergan bratlardan tas-taslarga reklamasini qo'yaveramiz. Imminda Koreyadagi birodarlarimiz ko'p telefon qilyapti ekan. Normalni bir mashinadan chiqar degan ekan. Mashinalar Pony agar boy ekalardi qatori. Sizlarga birinchisi qop-qorasidan bumer qilib meni bilaman degan bratlarga nikel ablisovkalar bilan Captiva nechchi desak yilini? 2010-yil ishlab chiqarilgan akalar. Ko'rilar holatini sakadiskalar bilan tanrovka tortib qo'ygan. Kraskalari qanaqa aka? Orqa kapotda bor. Orqa kapotda bor do'stlar. Mana sizlarga anaqa faralari bilan va sakadiska 18 razmer balon balonlari. Avtomashina holatlari do'stlar. Mana poworodniklari holati. Yani qo'ldan kelgan jortolar sizlarga ko'rsataman. Hatto kamchiliklarga rozi bo'lasizlar. Ey, tokam charchamayapsizmi? Sinchi hol kojini o'rtalar rullarni ko'ryapsizlar holatini avtomatik korobka monitorcha bor o'zgarasha video registrator bor o'rtalar ha sizlarga luklari bilan behijolat ukam deyapti orqa oldini ko'rsataman aka dokumentlar behijolat texnik holatichi gazi bormi tut stalik metan bor texnik holat ukam a'lo qayerdagi mashina asakani mashinasi do'stlar mana sizlarga ko'rinishlari Telefon qilaverasizlar akalarimizdan. Buning orqa tomonlari do'stlar, zadniy vid kamera, video registrator ko'rinishi. Captiva so'ragan bratlarga orqalarini ham bir ko'rsatib qo'yay akalari. Mana do'stlar, akamiz aytgandek gazlari. 4-4 saydan 120 talik gazi bor. Narxini qancha deyapsiz aka? 14500 kami bor. Variantchi. Bular soqoli buncha uzun. Rostdan avzlandikmi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostdan molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bora, ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larni ketkizish, yijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. Qadrli qadrdonlarimiz, bugungi manzilimiz Andijon viloyati Paxtaobod tumani 36 qishlog'i bo'ldi. Robihon ayamizni 67 yoshlar ekan. Musofirdagi o'g'li bilan kelinim nomidan mana islomiy sovg'amiz va gullarimizni yutirgan. Hozir kiramiz akalarimizga, kelinlarim nomidan tug'ilgan kunlari bilan tabriklab, ilojiga she'rlar bilan xonaxonimizni xursand qilib chiqamiz birga. 67 yoshi munosabati bilan jannatim onam gullarini va islomiy sovg'ani onamizga ko'ngliga tarqatib. Assalomu alaykum. Musofirda turgan Abrorjon degan akamiz nomidan va kelinlarimiz. Qadrdonlar bizdan uzoq emas. Mendan ummat ust sovg'alari Sizlar xizmatingizga shay. Bor kelasizlarmi? 10 da atrofida puli bo'lsa, qolganini variant qilib berasiz. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Barterchi devo mashinasi. Yo, barter. Bank. Bank. Bankni bilmayman endi. Masalat ko'ramiz ekan-a? Bozor qildim aka buni. So'rab ketishyapti. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik 565 26 69. Bo'laveradi aka. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. So'rab ketishyapti ukam deyapti. 10 ming atrofida pullar bo'lsa, vatandoshlar, bemalol ukam deyapti. Variant o'sha narsaga gaplashaveramiz deyapti. Gazini so'raganlarga 30 talik gaz bo'ladi, 4 takalar gazi bor. Telefon qilinglar. Xullas, mana. Bo'ldi, O'zbekiston vaqti bilan 18:00 gacha qilasizlar, undan keyin telefon qilmanglar. Kehonim Orlando'lar ham bo'lsa bir ko'rsatib qo'ying deganlarga do'stlar Orlando 2014 ko'rishlar mumkin holatini kraskalari qanaqa? Top toza akar sakadiskalar bilan balon razmer GoPro 16 razmer balon. Ana ko'raverasizlar holatini. Mokri svet yurganichi? 200 ming yurgan. Qayerda aka mashina? Shahar. Shaharda mashinasi. Texnik holat qanaqa? Motor haddavoy padvoylarga javob aka.
Do'stlar, mana salonlarning ko'rinishlari anchagina komfort. Oshina, holat, konditsioner, konditsioner hamma yo'q bor. Ichki salon, sidinglar ko'ryapsizlar, o'tayli pokiza turibdi. Bo'lavoradim. Texnik holatlariga ham ukam javob demoqda. Dokumentiga ham javob berkim. Orqalariga tanyovka tortib qo'ygan ekan, mana. Tomonlardan ham ko'rinishlari ukam behijolat deyapti. Ko'rasizlar, narxini qancha deyapsiz aka? 14000 kami bor. Telefon qilasizlar. Mana, orqalar akalar. Gazi bormi? Nechtali? 30 talidan 3ta. Buldan oldingi Captiva'ni ko'rsatdim, 30 talidan 4ta o'rtoq. Men yetta xullas, qayerda? Pastamaga? Tagida o'rtoq, 30 talidan 3ta bor. 90 da gazi bor. Yurish turishga ham behijo deyapti. Dokumentlari mashina, o'zlari haydab yurgan mashina. Bo'ldi, aka, hoz bir chekadan ketyapmiz, mana. Gazlari ham akalar, pokoleniya gazlari, motor moy yemaydi ukam deyamoqda. Telefon qilasizlar. Bozor qildim aka? Uyda oshna og'ani ko'rmadim. Sotamiz 14000 kam bor deydi. 14000 kam bor. Variantchi? Variantchi yo'q. Barderchi aka? Bankchi? Nomerni ayting. 91. Aha. 605. Aha. 67 07. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Telefon qilinglar akalar. 2011 Captiva o'rtoqlar, qaymoq rang. Mana sizlarga ko'rinishi. Kraskalari qanaqa buni? Kraskasi top toza o'rtoqlar, luklari bilan ko'ringlar. Avtomashina, saka diskalari o'rtoqlar, holati. Yurgani qancha? 120 000 dan o'tdi. Aha. Qayerga bormadi? Qayerdagi mashinaga? Mashina Anjandagi shahardagi. Shaharda mashina. Dokumentlari bitadi? Bitadi. Notarsi gaplashib kelishaveramiz. Do'stlar, notarsi sanashga gaplashaveramiz, bitaveradi. Mana sizlarga salonlarimiz, kojinnichi xolakalar, avtomat korobka, holati behijolat. Alo. Bu aka. Rahmat aka, tinchmisizlar? Aka, Telegram, WhatsAppdan yozing, iltimos, hozir syomka qilyapti-dum aka. Mana do'stlar, ko'ryapsizlar holatini. Telegram, WhatsAppdan yozavering aka, aloqadaman. Agar behijolat mana ko'rinishi, ichki holatlari polni ukam deyapti, salonlari, sidinglarimiz isiydi, konditsioneri bor, avtomat korobka, patologlar, orqaga mana aka ko'rinishi, chexollar ham kojinli. Texnik holat ukam behijolat deyapti. Chexoli bor. Chexol ham qo'sh beramiz, chexoli bor. Texnik holatlarga javob aka. Propan gazlari bor akalar. Bundan buyog'i uje metandan muammo bo'laveradi, sovuq tushgan sari. Mana avtomashinaning ko'rinishi. Aha. Mana ko'ringlar. Zapaski uydan olib beramiz. Narxini qancha deyapsiz? 15 jet chekami bor. 15 ming kam bor. Variant chaka variant. Barter devoga. Bankchi bank. Bankga kelishamiz, do'stlar, naqdga. O'z haydab yurgan mashina. Bozor qancha qildi aka? Rasmni tashlab bering. Hozir akam. 5000 dollar endi qildim. Nima deysiz? Endi qo'ydim buni. Endi qo'ydingizmi? Mana do'stlar, ko'rinishi, holati, motorlari. Gazini pokoleniya gazingizmi? 4-chi pokoleniya gaz, nomerdagi. Telefon nomeringiz? 93-li. 93-li? 94-li. 94-li? 102. 102? 76-66. 76-66. Aka bozoringiz bersin. Sağ bo'ling, aloqaga chiqasizlar aka. Amali bu birdan ham bo'lsin ukam deganlarga 2013-14. Kraskasi toza akalar, ko'ringlar holatini. Hop, gazlari bor. Aha. Yurgani qancha aka? 140. 140 ming yurgan. Texnik holatichi? Namanganlarga, Maraslamaga. Ha, boramiz aka. Zo'r yurishtirishlarga javob, dokumentlar mashina. Mashina o'zining nomi. Notarsi sanashga gaplashaveramiz, o'rtoqlar. Mana sizlarga salonlarimiz, polni nomerlar qilib qo'ygan, sidin chexollar akalar, ichki holat ko'rinishlar. Mana ko'rasizlar aka. Konditsioner, konditsioner hamma yo'q bor akalar. Qayerdagi mashina aka? Mashina Asakan. Cruise control aka, audio tizimini boshqaruv tizimlari, hammasi joyida turibdi. Asakanning mashinasi. Yurishtirishlarga javob. Nima deysiz aka? Bo'ldi aka. Orqa tomonlarini ham ko'jonim deganlarga, mana orqa tomonlarini ham ko'rinishi.
qop qorasidan. O'rtoqlar menga bitta Gentra yoniga bitta Malibu bir qo'shsa, ikkilanmasam Malibu bir tanlayman. Chunki puli pashti bir xil buni, lekin mononi Malibu bir ancha komfort Gentraga nisbatan. Shuning uchun akalar, mana zapas balon yo'q bu tomondan, pollari qana sizlarga metani. Uydan oberasizmi? Uydan ham yo'qi bor, oberamiz akalar, yangi turibdi. Narxini qancha deyapsiz? Narxi 15,5 ming kami bor. Variant? Variant 10 ming tepasi puli bo'lsa kelishamiz. 10 ming tepasi puli bo'lsa kelishamiz. Bezlar ham bez nechuv, 5%. 5% dagavor bo'lgan pulga, baraka bo'lgan pulga. Baraka pulga 3-4 oyga beriladi. Nomerni ayting. 99 lik. 760-83-24. Barter devoga bordingizmi? Bor, bor. Bankchi? Bank ham. Bank ham gaplashib o'ramiz o'rtoqlar, devoga barteri bor. Jigarlar telefon qilib olib ketasizlar. Captiva so'ragan birodarlarimizga gap yo'q, aloqaga chiqinglar. Do'stlar, yana bitta Captiva so'raganlarga 2011-yil ishlab chiqarilgan qaymoq rangda sakadiskalar bilan. Kraskalari qanaqa aka buni? U yer bu yerda bor. Yurganichi 18 razmer balon 190 ming bo'lib qoladi. Texnik holatlarichi? Oladigan, minadigan aka. Xudolar sakalar soz, oladigan, minadigan. Ana salonlarimiz, salonlarimiz ko'rishingiz uchun xol avtomat korobka, bu tomondan ko'rinishlari torpedalar akalar, orqa tomon ko'rinish holatlari, pataloglari, luklarini ko'ryapsizlar holatini. Sidinglari sidi, hamma yo'q ekan, behijolat deyapti. Dokumentlari ham mo'shni. Gazi bor, nechtalik aka gazi? 65 tali. 65 talidan 2 takalar 130 tali bo'lyapti shundan. 21 yil ham. 21 yilda qo'yildi. Ha do'stlar. Narxini qancha deyapsiz? Uni 12700dan 20000ga o'tib beraman. 12700dan kamini qilib beramiz. Variant yo'llarichi? Telefon qilishga kelishamiz. Telefon qilsa maslahat qilamiz akalar. Arzon bozor ichidan arzon kapti yo'q. Yashang. Do'stlar, nomerini aytaman, Telegram, WhatsAppdan yozasizlar, akamiz ma'lumotini to'liq beradi. Bexijolat telefon qilaverasizlar. Mana, ol tomonlari ham ko'rinish holatlari. Gazlari bor, motorlariga javob. Bozor qildim aka, bir bermaganingiz bo'ldimi? Endi bozor har xil. Nomerni aytib qo'ying. 90 lik. 90 lik. 771. 771. 7717. 7717. Jigarlar aloqaga chiqinglar, kelishamiz. Bozor eng arzoni men degan deyapti, telefon qilsin demoqda. Sog' bo'ling. Akar qop qorasidan bumer qilib inaman degan birodarlarga 2011ga 12 Captiva so'ragan akalarimizga ko'rasizlar. Akamizda hozir akalar bitta, ikkita, uchta Captiva bor. Bemalol telefon qilaverasizlar, batafsil ma'lumot beraman. Uje xaridorlar kelib, aylanib yotibdi. Aka, bu kraskalar qanaqa? Yurganichi? 190. 190 ming yurgan, bitta petnosi bor xolos. Tepadan narsa tushgan shekilli. Ha. Holati qanaqa? Aka, texnik holati. Rasod, pasodlar yo'q. Gazi bormi? 65 tali. 65 talidan ikkita gazi bor, do'stlar. Ko'rasizlar, balonlarimiz 18 razmer, sakadiska. Mana salonlar akalar, holati ukam deganlarga. Dokumentlari javob aka. O'zlarining nomida, notar sanashga bitta o'radi, avtomat korobka, tonirovkalar tortib qo'ygan. Ukam behijolat demoqda. Texnik holatida ham umuman muammosi yo'q. Narxini qancha deyapsiz aka? 15400 ozgina kami bor. Variantichi? Variantiga kelish olmaymiz. Bo'laveradi. Nomeringiz nechchi? 91. 91lik. 618. 618. 45 47. 45 47. Bo'l, qarab ko'ring aka. Mo'yina nechchi o'z puli nechchi bildiyapsiz? Pulichi? 18 ming, 2014 akalar. Narigisi nechchi aka? 12. Uni puli qancha? Bank beraverasizmi bularga? Uch o'ziga ham. Barter devoga bor. Nomer hozirga? Hozir nomer o'rtoqlar, mana xohlasiz buni oling, buni oling. Bank, bank, bank bo'laveradi. Barterga bor, naqdga ham ukam kelishtirib chiroyli qilib beraman deyapti. Nomerga telefon qilsanglar, batafsil ma'lumotni chiroyli qilib o'zlari aytadi akalar. Telefon qilib olib ketinglar. Xo'l aka, bozorlar bersin. Sog' bo'linglar. Bu sizdanmi aka? Yo'q, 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 yo'q. Yili nechchi? 2009. Kraskasichi? Kraska qanotda bor. Kraskasi qanotda bor. Xo'p, yurgani qancha aka? 1.6 yurgan. 1.6 motor, 330 ming yurgan. Kraskasini aytdim o'rtoqlar. Sizlarga mana ko'rinishi. Akalar, ko'rasizlar holatini. Gazlari, pakaliniya gazlari o'rtoqlar, hamda ko'rinishi. Oldi orqa pechata? Ha, orqa pechata.
Motor rasxotchi. 300 bo'laveradi. Yog' yemaydi motori? Yog' yemaydi. Lekin shuni yopib turamiz endi. Hadavoylari joy-joyda. Hadavoylari joy-joyda. Salonlarimiz Lux salon, Linonum Polik, Etik salon, bar, sidenya, patolog holatlari, stoykalarni ham ko'ryapsizlar. Hamda avtomashinani do'stlar ko'rasizlar, choklari ukam orqa tomondan deganlarga ko'rib bahosini berib olaverasizlar. Pulni ham chiroyli qilib kelishtirib beraman ukam demoqda. Bo'laveradi. Orqa kalitka ochiladimi? Ochib beringchi bir ko'rib qo'yaychi. Akalar ko'rsatib qo'y, bagajlari, pollari deganlarga. Ana do'stlar, yonboshdan ko'rinishi. Aka, bu changlar qayerdan kelyapti? Hamma mashinani qo'yib ketdim, kecha qo'yib ketdim. Kechqurun bir shamol bomol bo'ldimikin? Kechqurun. Temir metan gaz balon, akalar choklari, holatlari, pollari bu tomondan ko'rinishi. Bo'laveradi. Va akalar mana. Zapas balon olib beramizmi, uydami yo yo'qmi? Yo'q. Narx qancha buni? 5.5 ming kam bor. Variant chokam. Variant yo'q. Barterchi, barter. Barter spachka bo'lora. Bo'lora. 5 atrofida berasizmi aka? O'tib beramiz, 5.5 ga. Nomerni ayting. 91-li 86-05-04. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. 5.5 kami bor ekan demoqda. Telefon qilib olib ketaveramiz jigarlar. 2 kraska qanaqa? Polni kraska 2002 aka, kaltagichi kaltaga. Kaltaga o'sha. Bu yechilganmi? Sitr. Xabaringiz yo'qmi o'zingiz ham? O'zlari ham bilmaydi o'rtoqlar, tramblyor motor, ha, sizlarga podramniklari. Bo'laveradi. Qayerda aka mashina? Balonlarini sraz yangi qo'yamiz aka. Mashina qayerda aka? Qo'qondiki. Motorda rasxoti yo'qmi? Yo'q emaydi. Hadavoylari chi yurishtirishlar aka. Urushtirishlari yaxshi. Bo'laveradi aka. Ana sizlarga ko'rinish aka. Ichki holatlarining ko'rinishi, patologlari 97 dedingizmi? Ha, 2002. Bo'laveradi. Va do'stlar, mana orqa tomondan ko'rinishi. Orqa bagajni bosib qo'yinchak aka, bir ko'rsatib qo'y. Spoilerlar aka. Shunday olasiz akalar, kiraga to'g'ri chiqib ketaverasizlar. Mana shu yerdan mana chaqirib yangi bozor buyog'i ketdik deb. Bo'ldi, akam ochildi. Va do'stlar, mana sizlarga choklarining ko'rinishlari. Bu tomondan ham ko'rinish holatlari, hamda avtomashinaning akalar. Mana zapas balon, pollari, choklar holati. Nech pul deyapsiz aka narxini? 2700 kami bor. Variant qachi? Variantga ham kelishamiz. Nech pul bor ekan? 1000 puli borgami? 1000 puli bor ekanlar, variantga mayli gaplashaveramiz. 800 gachi. Bo'lmaydimi? 200 ya bu ya. Qo'qonli bo'lsa deyman-da endi. Endi kelishib ketamiz. Ma'zarat qilamiz, agar kelishib ketamiz. Telefon nomeringiz ayting. 90. 057. 057. 11. 70. Bozor qancha qildi? 2300. 2300 qildi, berilmadi. Do'stlar, 1000 dollar puli borga variantga desam bo'laveradi ukam deyapti. 800 desam, telefon qilaversam bir maslahat qilamiz demoqda. Aloqaga chiqib ketamiz. Naqdga 2300 dollar qilishdi, berilmabdi akalar.